Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuyimiz ayollar oyoq kiyimi to'g'risida bo'ladi. Ma'lumot o'rnida biz Shahrixon shahri Lazzat oshxonasini ro'parasidagi Solijon akamizni poyabzal do'konidamiz. Demak do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz esa videoyimizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Aka, do'konimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yerda xizmatida. Aka, mana muxlislarimizning ko'plab murojaatlariga binoan biz bu do'konga tashrif buyurdik. Shular haqida endi ozgina ma'lumot berib yuborasiz. Bizning do'konimiz Andijon viloyat Shahrixon tumanida, shaharda joylashgan. Aha. Aka, siz o'zingiz aytgandek manzili. Endi do'konimizda poyabzallarimiz turlari bor. O'zbekistonda fabrikalar bor. Masalan, mana Blessinglarda olsak, hozir eng brend bo'layotgan yangiligimiz mana shu bo'lyapti. Xaridorlarimiz yaxshi olyapti. Sifati zo'r. 2 yil javob beraveramiz mana shunaqalarga. Keyin mana Xitoy krossovkalarimiz kelgan. Mexlilarimiz bor. Hammamiz mexsiz, dimasizonlilar. Ularda endi oqlari bormi? Lemanti firmaniki. Bu ham Xitoydagi toza narsa bular. Narxlari 170 ming so'm. Uncha-muncha do'konga qaraganda narxlarimiz normal, xullas, o'ta qimmat sotmaymiz. Yaxshi, hamyonbob narxlarda. Hamyonbob narxlar. Endi mana sapolarimizga sezonlik yo'qsiz, sezonlik sapolarimiz bor, Xitoydagi. Aha. Firmalari endi Hinfuda firmasi bor, sapolarimiz bor, mana shu yerda ko'rsiz mana. Mashinalarimiz 200 mingdan beryapmiz. Bozorlarda qaysi qaytlardir 250, 300 ming sotyapti. Yaxshi. Mana shu yerda mana tomonlilarimiz bor, yangi kelgan novinkalar. Xo'p. Endagi hammasi fabrikning Xitoy fabrikining sapoylar. Bular hammasi Xitoy fabrikining sapoylar ekan. To'g'risi mana hozir do'konni kamerada bir aylantirib yuboramiz, o'zingizlar ko'rasizlar. Sizlar qaysi turdagi oyoq kiyimga qiziqsizlar, ya'ni ayollar. Hamma turidan bemalol ikkilanmay topib ketishingiz mumkin. Mana ko'rsatib o'tamiz qisqacha qilib. Endi aka aytib o'tib ketdingiz, Xitoy, O'zbekistonda bu yerda asosan qaysi davlatda oyoq kiyimlari bor? Ya'ni Xitoy, Turkiya, keyin o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarishlarimiz, fabrikalar narsalarimiz bor. Uncha-muncha do'kondagi yo'q narsalar topsa bo'ladi deydilarda. Chunki o'ta do'konga yarasha sifati ham hammasiniki zo'r. Yaxshi, assortiment ko'pa, har xil turidan bor. Har xillari bor. Xudo xolasa Andijon shahardan qidirib kelishadi, Asaka shahridan kelishadi. Do'konimizning klientlari juda ko'p. Kelgan odam baraka topadi poyabzalimizda. Yaxshi. Sifati oliy, o'ta ham oliy. Narxlari o'ta qimmat emas. Mana do'stlar, o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lyapsizlar. Xo'p, endi aka, mana qishki sezonga kiryapmiz. Hozirgi kunda eng xadavoy bo'layotgan oyoq kiyimlar qaysilar? Ya'ni ko'pchilik talab qilayotgan ayollarimizga mana sapolarimiz bor, Xitoydagi. Sifati zo'r. Mashq xadavoy bo'lib turibdi. Maktab mana o'zimizni tomonligimiz bor, chiroyli narsa. Bu koreyski bu. Koreyski. Qizlarimizga endi mana uygilarimiz kelgan. Mana qizlarimizga 3 xil uyg'i kelgan. Ko'jalik, dublyonkalik, zamishlik. Bular ham qizlar bob narsa. Ular necha puldan endi? Bular hammasi 200 mingdir. 200 mingdan qilib beryapmiz. 200 mingdan arzonroq. Shu ham yaqbiyog'i kelishilinaveradi. Yaxshi. Endi yosh qizlarga, chiroyli dublyonkaga moslab, kelinchaklarga olaman deganlarimiz mana qalarimiz kelgan mana. Bu birinchilar deydi. Ko'jada dublyonkalar kelgan mana. Mashinalarimiz 120 ming so'm. Ko'rinishi chiroyli ekan ancha. Sifatlari oliy. Xullas, kelgan odam baraka topadi. 2 yil javob beryapmiz poyabzallarimizga. Endi davlat ishchilariga, o'qituvchi, o'quvchilarga mana qalarimiz bor. Xitoy makasinkalarimiz bor. Bular ham sifati yaxshi. Bular endi 50 mingdan qilib beryapmiz bularni. 150 mingdan. 150 mingdan qilib beryapmiz. Bular ham Xitoydagi fabrikalar. Xitoy fabrikasi. Xitoy fabrikasi. Endi qizaloqlar, maktab o'quvchilariga mana qalarimiz keldi, yangi novinkalarimiz.
Bu da çıralı narsalar. Bunlar da ahırı 100 milyondan kıbeli yapıyoruz. Yaxşı. Görüşümüz mümkün. Şimdi yana kanaka variantlarını görsatışımız mümkün muhlislerimiz. Ana krasopkalarımız var gene. Diva sezonlular mı onlarımız kelgan? Qora oqlar. Hammasi fabrikli. Xitoy mahsulotlari bor, Turkiya aralashlari bor. Turkiya so'raganlarga Turkiya turetskilaridan to'lab beramiz. Buni qatordagilarimiz, mexlilarimiz. Bular ham fabrikli narsa, Xitoydiki. Yaxshi. Nech puldan endi bular? Mexlilarimizni 170 ming, 180 ming qilib beryapmiz. Ana endi xaridorlar solishtirib kelaveradi do'konlarda. Yaxshi. Qanaqa narxlar bu, qanaqa. Endi mayitlarga olsak, mana kelinchak boblarimiz bor, quda bola, qudalarga mana yarasha tarchilarimiz bor. Bular ham fabrikli, kiyik firmaniki. Bularimiz ozgina qimmatroq, lekin sifatiga biz javob beramiz. Bular 120 ming so'mdan bunularimiz. Uning tarchilarimiz 80 ming so'mdan. Kelishilinaveradi. Ha, kelishilinaveradi. Mana shunaqa novinkalarimiz bor. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, akamiz bilan suhbatlashdik. Kanal nomidan murojaat qilsanglar, o'ziga yarasha chegirmalar o'tib berilar ekan, ya'ni kelishilgan narxlardan anchagina arzonlatib berishlari mumkin. Endi xaridorlarimizga ko'proq manaqalar hozir zimmi sezonga manaqa narsalarni ko'proq so'ralyapti. Yo'q, bu ham chiroyli narsa. Xitoy fabrikni O'zbekiston emas. Chunki buni O'zbekistonda ham bor, arzonroq bo'ladi. Endi sifati lekin farqi bor. Mana shu qora bardo ranglar kelgan. Mana shu narsalarimiz xadovoy, qishki bo'l. Bu necha puldan endi ular? Bularimizni 140 ming so'm, 130 ming so'mdan qilib beryapmiz. Yaxshi. Bu qizlarimizga bunaqalarimiz kelgan. O'g'i, paslari. Xo'p, qora tomonli desa qora tomonlik, oq tomonli desa oq tomonlik. Sifatlari zo'r, fabrikli narsa bular ham. Narxini ham aytib ketamiz ularni. Narxlari bulardiki 100 ming so'm. 100 ming so'm. Kelishilni o'radi bu. Anchagina arzon narxlarda. Xo'p, ana endi yosh kattalar uchun qanaqa poyabzallarni tavsiya qilasiz? Ya'ni onaxonlar uchun. Onaxonlarga endi agar orqasi ochiq deydigan narsa bo'lsa, mollarimiz kelgan, tapchiklarimiz. Bularimiz 70 mingdan qilib beryapmiz, mana bunaqalarda. Tomonlar o'rtacha. Xo'p, o'rtacha. Yengil, sifatli narsa. Toki mana qan Xitoy mahsulotlarimiz bor mana, yengil narsa. Bular 100 ming so'm. Xaridorlarimiz biladi bu narsani. Yaxshi bilishadi onaxonlar. Shulardan bor. Bu oldidagini narxini aytdik-ku, yo aytmadingmi? Bularimiz 70 ming so'm qilib beryapmiz. 70 ming so'm. 70 ming so'm qilib beryapmiz. Albatta, hamyon bo'lib narxlarda. Xo'p, endi chidamlilik hamda issiqlik sifatlariga ko'ra qaysi oyoq kiyimlarni ko'proq tavsiya qilgan bo'lardingiz? Endi yoshiga qaraganda onaxonlarga mana qalarda ko'proq tavsiya qilamiz. Chunki oyog'ini qiynamaydi. Agar oyog'ida saxr kasallik bo'lsa ham ziyon yetkazmaydi. Yumshoq narsa. Bu haqiqiy Xitoydiki. Lekin O'zbekistonda mahsuloti ham bor buni. Arzoni ham bor. Javob beramiz. Yana yoshlarimizga mana qalarimiz kelgan chiroyli narsalar, fabrikli narsalar. Kojaliklar, bu kojaliklari. Bularimiz 100 ming so'm. Sifatiga biz javob beramiz. 2 yil hamma yoqqa sifatiga javob beramiz. 2 yil. Bu qizlarimizga. Bularni ko'rsatdik, o'g'illarimizni ko'rsatdik. Endi mana qalarimiz bor. Yana fabrikli Elber firmaniki. Ular hammasi Abu Sahi Toshkentdan keladi. Qo'qon mahsuloti yo'q. Bor, bitta ikkita bor. Arzon so'raganlarga to'g'ri beramiz bunaqalarni. Ularning narxlari 90 ming so'm. 90 ming so'm. 100 ming ham sotilyapti. 5-6 so'm kelishtirib berilgan o'radi bu narsalar. Demak, yosh qizlar hamda student yoshidagilar ham bemalol kiyib foydalansa bo'ladi. Xo'p, ana endi mahsulotlarimiz keldi. Mana mahsulotlarimiz ham yangi, novinka. Mana shu ham fabrikli narsa. Bularning narxlari 90 ming so'm. 90 ming. Xaridorlarimiz o'zi biladi, ko'rgan bo'lsa biladi bu narsani. Yaxshi. Bunaqa dublyonkalarimiz kelyapti mana. Chiroyli narsa. Buni 5 xil ranglari bo'ladi. Bordovi, seri, qora, korichnevi. Ularning narxlari 80 ming so'm. 80 ming so'm. 80 ming so'm. Yaxshi. Endi bu yerda yana qanaqa oyoq kiyimlar topsak bo'ladi? Bu yuqoridagilarni aytmadingmi menimcha? Bularimiz yuqoridagilarni mana pastga qo'yib qo'yganmiz. Razmeri bormi?
Bularımız padojini lotka padoj deydi mashina. Bularni beti ham mexlik biznikida. Patent ishlatilmaydi bular. Tanlab olib kelinadi. Bular 60 ming so'm. Padojlari yumshoq. Onaxon, ayollarimiz yaxshi kiyyapti, suyuq. Yaxshi. Endi kelinchaklarga yana bir xillari bor, mana qa toshli bezaklarimiz kelgan. Bular 100 ming so'm. Endi hozir qishki mavsum nimalarni aytyapsiz? Nima deydi? Oyoq kiyimlar. Sezonligini aytyapman. Mashinalar ham chiroyli mahsulotlar, mana mashina bir xil narxda mashinalar. Hammasining rangi bor, razmerlari topsa bo'ladi bularni. Bemalol har xil turdagi razmer va ko'rinishlardan izlab topsanglar bo'ladi. Endi bu yerda ham mana boshqacha nimalar turibdi, detskilarimiz ham bor ekan mana. Detskilar qanaqa bo'lyapti? Detskilarimiz 70 ming so'm qilib beryapmiz mana bu cheshkalarni. Damashinalarimiz bor. Damashinalarimiz 50 ming so'm qilib beryapmiz. Mana shu turgan damashinalar. O'sha kichikchami? Bor, deskilar kichikchali. Aha. Hammasi Xitoy mahsulot, O'zbekiston emas. Yaxshi. Endi mana shu yerda turgan mahsulotlar o'rta hisobda nech pullik mahsulotlar? Misol hammasini aytib o'tay desak, vaqtimiz yetmaydi to'g'risi. Bitta bizda eng past narxi 80 mingdan boshlanadi, yaxshisi. Aha. To 300 minggacha topsa bo'ladi. Yaxshi. 80 ming so'mdan 300 minggacha bemalol poyabzallarni ko'nglingizga yoqqan holatda tanlab kiyib chiqib kelsangiz bo'ladi. Bu yoqdagilar qanaqa endi? Xuddi shu tartibda. Bu yoqdagilar endi krossovkalarimiz 150 ming so'm. Xitoydikilari. Hop. Xitoydagi turetskilarimiz bor, 180 ming, 200 ming sotdi. Aha. Shunaqa. Mana xillari ko'ryapsiz. Oq, qora aralash, hammasi Xitoy. Har xil turidan bor. Endi sapoylarimiz o'rtacha narxi 200 ming so'm sapoylarimiz. Yaxshi. Xo'p. Aziz do'stlar, to'g'risi aytib o'tganimizdek, ma'lumot beramiz desak, bu yerda mingga yaqin oyoq kiyimlar bor. Sizlarga qisqacha bo'lsa-da, tanishtirib o'tdik, ya'ni narxlarini. Bu oyoq kiyimlar to'g'risida qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Shu o'rinda akalarimizning nomerini videoni sahifasidan topasizlar. Aka, misol uchun internetdan xaridor chiqib qolsa, buni dastavka qilish imkonimiz bormi? Dastavka bor, qilib beramiz dastavka. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilishni pochta orqali jo'natib yuboramiz. Pochta orqali dastavkani amalga oshirib berishadi. Agar manzil bo'ladigan bo'lsa, pochta orqali chiqa olamiz. Juda yaxshi, ikkilanmay qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Shu o'rinda mana videoning so'ngida eslatib qo'yamiz, kanal nomidan murojaat qilsanglar, o'ziga yarasha maxsus chegirmalarga ega bo'lasizlar. Manzilni eslatamiz, Shahrixon shahri, Hop Lazzat oshxonasini ro'parasida. Arzonda gap ketdi shu narsani. 145 ga berdim, 5 ming tushirib berdim. Mana uni. 150 mingga olgan bu yerdan. 180 ming, 200 ming sotyapti mana krossovkalar. Chiroyli ekan buni fasonlari ham. Endi u sizdek kanaldagilar ko'rganlar, bu bo'ladigan narxda eshitadi ular. Endi kelsa 5-10 so'm o'tib berilaveradi ularga. Bizni kuzatgan aziz xaridorlar. Hammalaring marhamat do'konimizga. Xudo xolisa kelasizlar, kelishib arzon narxlarda poyabzallarimizni kelishtirgan holatda qilamiz. Marhamat. Juda yaxshi. Aziz do'stlar, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Aka, sizga ham katta rahmat ma'lumotlar uchun. Salomat bo'linglar. Doimo salomat bo'linglar. Xo'p, aka, rahmat.